Davlatimiz rahbari tomonidan joriy etilgan mahallabay ishlash tizimi aytish mumkinki respublika bo'ylab xalqimizning turmush darajasini yaxshilash, bandligini ta'minlash hamda mavjud muammolarni o'rganib hal etishda muhim bosqichlardan biri bo'lmoqda. Xususan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi, O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi, Qishloq xo'jaligi vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi mas'ullaridan iborat ishchi guruhi ham tizimga jalb etildi. Maxsus ishchi guruhi tuzilib, ularga poytaxtimizning Olmazor tumanidagi 58 ta mahalla biriktirildi. O'rganishlar mobaynida aholida qator muammolar aniqlanib, bartaraf etilmoqda, zaruriy choralar ko'rilib, ko'mak ko'rsatilmoqda. O'zbek karantin inspeksiyasi mas'ullari ishni dastlab mahallalarni ko'kalamzorlashtirish, yangicha ko'rk bag'ishlash, obod qilish bilan boshlashdi. To'g'ri-da, mahalla obod bo'lsa, yurt ham obod bo'ladi. Olmazor tumani Shodiyona mahallasida juda katta o'zgarishlar bo'ldi. O'simliklar karantin davlat inspeksiyasi tomonidan ancha yordam ko'rsatilyapti. Mana domimizni ancha remont qilib berishdi. Moddiy yordamga muhtojlar boquvchisini yo'qotgan, voyaga yetmagan yosh bolasi borligi uylarini kapital remont qilib berishdi. Joriy yilning 13-fevral sanasidan bugungi kunga qadar tumanda mingdan ziyod manzarali va mevali daraxtlar hamda 100dan ortiq turli xildagi gul ko'chatlari yetkazib berilib, ularni ekish ishlari tashkil etildi. Mahallabay ishlash tizimidan asosiy maqsadimiz temir daftardagi, ayollar daftardagi, yoshlar daftardagi fuqarolarimizni o'sha daftarlardan chiqarish, buning uchun ko'mak berish, ishsiz yoshlarni ishga joylashga yordamlashish, kasallarni kasalxonaga joylashtirish yoki moddiy yordamga muhtoj fuqarolarga demak moddiy yordamlar berilyapti. Shuningdek, bizning xodimlarimiz tomonidan hozirgi yuqorida aytgan ishlarimiz demak barcha mahalla fuqarolar yig'inida davom ettirilyapti. Yana ham qilayotgan ishlarimizni biz jadallashtiramiz. Chusti, Shifokor, Shodiyona, Shon-Shuhrat, Eski shahar, Yuqori Beshqo'rg'on, Yuqori Sebzor, Yangi Sebzor va Yangi Toshkent mahalla fuqarolar yig'inlari hududlarida o'tkazilgan obodonlashtirish ishlari natijasida 11 ta yuk mashinasi va traktorlarda jami 54 kub metr miqdorida shoxshabbalar, beton qoldiqlari va boshqa chiqindilarning olib chiqib ketilishi ta'minlandi.